sizdagi vaziyat chuqurmi? Hech qanaqasiga yordam topolmayapsizmi? Demak, gen darajasida uyg'otish kerak. Ya'ni u singib ketdi. Bunaqa paytda yaxshilab men nima o'zimni boshimdan ko'p kasalliklar o'tgan-ku. Bilaman. Kasalliklarga, vrachga, dorilarga, yana vrachni to'g'ri tanlovini ham qilish kerak. Bunga ko'p pul sarflaymiz-da. Vrach to'g'ri tanlov qilish ham oson narsa emas-da. Ya'ni siz tanlagan vrach sizni kasalligingizni to'liq bilgan bo'lishi kerak. Va u to'liq bilib olgunigacha ma'lum bir vaqt ham ketadi. Ba'zan yillar ketadi bitta vrach tanlab olishga. Va ungacha siz vrachingiz siz bilan bitta uyg'un ishlab olishiga sizda ma'lum bir narsalarni sinab ko'rish kerak. Ya'ni ma'lum bir dori preparatini, ma'lum bir usulni, ma'lum bir fizioterapiya usulini, ma'lum bir harakat usulini, ya'ni qaysi biri individual sizga mos, sizga uyg'un kelishini topib olishga to'g'ri keladi. Shuning uchun yordam berish vaqtni talab qiladi. Birdaniga yechim ola olmasligingiz mumkin va ungacha ko'p pul yo'qotamiz-da. Men ayb kimdadir, nimadadir, vrachning taktikasi yaxshi emas, unisi yaxshi emas, bunisi yaxshi emas bilan vaqtni ketkazmoqchi emasman-da. Ya'ni umringiz ketmasin bunga. Lekin bu bor narsa. Puliz ham ketadi, umringiz ham ketadi. Nu bu xato demoqchi emasman. Lekin dori darmonga qancha pulni yo'qotamiz u o'zimiz bilan ishlab yengishga, ya'ni oson usuligida, ukolsiz, dorilarsiz osonroq usuliga pul ajratgimiz kelmaydi-da.